Bu ko'chat do'stlar, 1 yoshli ko'chatlar. Bu ko'chatlar sotuvda mana. Hammasida mana bu tomondan mana mevasi bor, mana hammasida mevasi bor. 2026-yil 1-iyun sanasida ko'rib turgan shaftollarning Big Ben shaftollari bo'ladi mana. Bu yopishtirib qo'yilmagan mana. Bu ko'chatlar sotuvda mevasi bilan birga 2 yoshli ko'chat hisoblanadi. Endi qo'rqmay olishingiz mumkin bo'ladi. Mana mevasi ustida, barchasini ustida mevasi bor. Mana yaqinroqdan bu tomonga olib ko'rsating. Ichkari tomonlari mana hammasida deyarli 100% mevasi bor. Agar kimga qiz, bunisi super lola, mana e'tibor berib ko'rishingiz mumkin. Mana. Bularni ham ko'rsating, mana 100% mevasi bilan. Hali ko'chatlaringiz garantiya ham bir xil chiqadimi deganlarga mana ko'chat ichida boshqacha nav yo'q, mana ko'rishingiz mumkin, hammasi bir xil. Buni ba'zi joylarda nektarin bir ham deyishadi mana. Agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, zudlik bilan kelsa, mevasi bilan turibdi. Mevasi pevasi bilan sotiladi. Kuzda ko'chirib olib ketib ekishingiz ham mumkin bo'ladi. Mana 100% barchasida meva bor mana, barchasida. Like bosamiz do'stlar. Bizni kuzatishda davom etasizlar. Mana bu tomonlarda mana kechki shaftolilar ham bor mana, mevasi bilan. Mana mevasi bilan turibdi. Yaqinroqdan ko'rsating mana. Salomat bo'lasizlar. Kimga shunaqa ishonchli mevali ko'chatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa etsalaring, kelasizlar, mevasi bilan turgan joyda zakaz qilasizlar. Salomat bo'lasizlar.